Mana ishimizni ham tugatib oldik. Endi video olishga vaqt bo'lmadi, ish ko'payib ketdi. Shuning uchun sizlar bilan arzon narsadan qimmatli instrument yasashni o'rganamiz. Buning uchun bizga 2.075 sim. Buni faqat bittasini orasidan olib ishlatamiz. Hop, qisqich, izolenta, zajim, patron va W tipidagi lampa. 3 vatli, 5 vatli bo'ladi. Va prujina kerak bo'ladi. Demak, boshladik. Mana prujinani shu holatga keltirib olamiz. Mana shu holatga keltirib olamiz. Uzunligi 7-8 cm atrofida bo'lsa yetadi. Bu mana shu patronni ustidan kiyg'iziladi. Mana shunday mana. Mana shunday kiyg'iziladi. Va simimizni ichidan bittasini olamiz mana. Prujinani mana shu holatga keltirib olgandan keyin mana shu patronni bitta simini uchini mana shu prujinaga o'raymiz. Mana patronning bitta uchi prujinaga o'riladi, izolentralanadi, ikkinchi uchi boyaga simimizga ulanadi. Endi prujinani boyaga yasagan simimizni patron ustiga kiyg'izamiz. Kiyg'izdik. Endi buni zajim bilan qotiramiz. Zajim bilan qotirdik. Endi mana ikkinchi simimizni ham bunga bitta mana shunday holatda izolentalab tashlash kerak. Mana shu holatda izolentralash kerak. Negaki bu tortilganda orqasidan shtikerdan sim chiqib ketmasligi uchun страховка vazifasini o'taydi. Mana shunday izolentrab olamiz. Izolenta o'rab oldik. Endi patronga bitta lampa qo'yamiz. Simni uchiga qisqichimizni qotiramiz. Mana qisqichni qotirdik. Patron ham tayyor. Mana lampamiz ham tayyor. Endi charxda uchini o'tkirlab olsak bo'ldi. Keyin tekshiramiz. Instrument tekshirsak ham bo'ladi. Yaxshi ishladi. Avtoelektriklarning 70-80% diagnostikasida mana shu instrument bilan bo'ladi. Bu kerak bo'lsa testerdan ham joyi kelsa cho'tki ishlab beradi. Mana bunda предохранитель tekshirish mumkin. Relay bormi, предохранитель bormi, motorchilar bormi, lampalar bormi, uzilgan simlar bormi, tok bor yo'qligini tekshirib beradigan elektrikning eng qimmatli instrumenti, lekin arzon narsadan bitsa bo'ladigan dehqonchasiga kontrolka. Zo'r instrument. Keyingi ishlarda shu kontrolkadan foydalanamiz. Salomat bo'linglar, yaxshi dam olinglar. Ertangi kun hammaga xayrli kelsin.